Sevgi bor. U faqat sen bilan ko'chalarda ko'rishib yurmaydi. Kichkina xato qilsang kechiradi. Arzimagan narsa uchun seni tashlab ketmaydi. U ko'p gapirmaydi, chunki u seni ranjitib qo'yishdan qo'rqadi. Nafsiga erk bermaydi, chunki senga bo'lgan tuyg'ulari sof. Senga dunyolarni va'da qilmaydi, chunki uning butun dunyosi sen bo'lasan. O'z muammolarini bahona qilib sendan uzoqlashishga harakat qilmaydi, chunki uning barcha muammolaridan ustun turasan. Bunaqa sevgi hech qachon kelib qayta ketmaydi. Keldimi, bir umr seni tark etmaydi. Bunday inson sen bilan birga bo'lish uchun taqdirni har qanday sinovlarni yengib o'tadi, chunki seni sevadi. Mana shu haqiqiy yigitning haqiqiy sevgisidir. Hayot sinovlari sindirgan chog'da, ishongan kimsalar qoldirsa dog'da, ertangi kunim qolsa so'rovda, siz uchun dunyodan kulib o'taman. Hamisha men uchun aziz mehribon, parvonam, yagonam, borim onajon, suyanganim, duogo'yim otajon, siz uchun dunyodan kulib o'taman. Jigarlarim aziz opa-yu ukam, uzolmayman sira sizlardan ko'nglim, ko'zlarimga boqing, so'z demaychim, siz uchun ishoning, kulib o'taman. Yig'lamang, ko'z yoshga arzimas dunyo, qatra bir yoshingizga arzimaydi u. Yig'lamang, arzimas go'yo muqaddas narsadek ko'ringan tuyg'u. Yig'lamang, yoshingiz arta olmayman, yupatay desam ham qo'lim yetmaydi. Bir tomchi yoshingiz yurakka tushsa, dog' bo'lib qoladi, keyin ketmaydi. Yig'lamang, yig'ining uvol yomon, ko'ngilga malhammas ko'z jolalari. Yig'lamang, begonaga yetmasdir hamon ko'nglingizni yo'gan ko'z jolalari. Odam umri hech ham bo'lmasin xazon, sargardon yo'llarda yurmasin sarson. Yashamadim desa bo'ladi inson, o'tgan hayotidan ma'no topmasa. Bir holni payqadim bog' aro kezib, ellar to'xtar ekan o'z gulin sezib, sabo yig'lar ekan tong aro esib, gullarning ichidan ifor topmasa. Vaqtida ketmasa boqiy olamga, gohida uzoq umr sherik alamga, davra begonalik qilar odamga, ko'zlari tanishroq siymo topmasa. Ayol bu kim? Ba'zan ojiza, ba'zan himoyachi, ba'zan yig'loq, ba'zan shu qadar baquvvatki, sabri yonida tog'lar ham boshlangan. O'zi mehrning bulog'i bo'lsa-da, lekin doim mehrga tashnab. Vaqtida yosh boladek erkatoy, o'rni kelganda pahlavondek kuchli. Ba'zida o'ta jahldor, ba'zida halimdek yumshoq. U necha yoshda bo'lmasin, qanchalik kuchli ko'rinmasin, baribir qalbi doim mehrga muhtoj kichkina qizaloqdir. Siz unga shunchalik mehr beringki, toki u dunyoda sizdan boshqa hech kimdan hech qachon mehr izlamasin. O'zingiz umrning avvali boshi, farzandlar qalbining porloq quyoshi, hayot chamanining mohir naqqoshi. O'zingiz azizsiz, aziz ayollar. Dunyo asli sizning qo'lingizdadir. Sadoqat va vafo yo'lingizdadir. Dunyoning beshigi qo'lingizdadir. O'zingiz azizsiz, aziz ayollar. Yolg'onlar ham bir kun kelib fosh bo'ladi. Yetim haqqi ayting kimga osh bo'ladi. Qaytar dunyo deydilar bu zamonani, og'ir kunda og'rib qolar bosh bo'ladi. Adashmasin
to'g'ri yo'ldan qadamlar, odamlarni aldamanglar, odamlar. Odamfurush bo'lmang aslo, odamfurush. Tez uyg'oning, ko'rmang bunday qo'rqinchli tush. Urush qilmang, uy talashib, yer talashib. Hatto hayvon bilan qilmas urush. Yaqinlashmoqdadir oxir zamonlar, odamlarni aldamanglar, odamlar. Onalarni farzandidan qilmang judo. Har yomonlik uchun jazo berar Xudo. Yaxshiyamki, yaxshilar bor oramizda, yo'qsa zulmat bo'lar edi yorug' dunyo. Javoblidir har qilingan xatolar, odamlarni aldamanglar, odamlar. Kimlar o'z yurtida tuz yeb tupurmoqda, kimlar odam savdosiga qo'shilmoqda. Ko'zingizni oching endi, ko'zingizni. Kimlar bugun o'zi uchun go'r qazmoqda. Zalolatdan qoching do'st-yoronlar, odamlarni aldamanglar, odamlar. Yaqinlashmoqdadir oxir zamonlar, odamlarni aldamanglar, odamlar. Hasad qilmagin o'zga insonga, bundayin bandani Alloh suymaydi. Bir so'zli mard bo'lmasa erkak, hech qachon biri ikki bo'lmaydi. Havas qil doim yurgin quvonib, o'ksinma ey do'stim taqdirdan nolib. O'z aybing yurmagin birovga solib, hech qachon biring ikki bo'lmaydi. Makkora bo'lar bil ayol hiylasi, qalbingni zabt etar uning jilg'asi. Notinch bo'lsa gar qurgan oilasi, hech qachon biri ikki bo'lmaydi. Do'stman deb nomard do'stini sotsa, tuhmat toshlarini nogahon otsa, omadi kelguncha kibrga botsa, hech qachon biri ikki bo'lmaydi. Ota onasini qadrin bilmasa, og'a ini bir tan, bir jon bo'lmasa, qalbida gar zarra iymon bo'lmasa, hech qachon biri ikki bo'lmaydi. Yiqilsam qo'limdan tutolgan ota, azobin ichiga yutolgan ota. Eng qiyin kunda ham jilmayib menga bag'rini baxshida etolgan ota. Armonlar sochiga qo'ndi oq bo'lib, qoldi-ku bu ko'ngil azobga to'lib. Tashvishin aytmasdan har kuni kulib, bag'rini baxshida etolgan ota. Ajinlar tushibdi yuziga ana, shunda ham jilmaygan tabassum yana. Bir kichik yutug'im qilib tantana, bag'rini baxshida etolgan ota. Bolam deb bag'riga bosgani go'zal, ko'nglimga omadin osgani go'zal. Dilda mehrin quloch ochgani go'zal, borini baxshida etolgan ota. Dardingiz sabab ko'p omadim kular, biz kutgan kunlar ham bir kuni kelar. Men uchun har kecha duolar qilar, borini baxshida etolgan ota. Baxtimga bor bo'ling har yerda omon, bo'lsangiz qalbimda bo'lmaydi armon. Sizniki axir shu yo'qlagan davrim, borini baxshida etolgan ota. Armonlar ko'zda yosh bo'lgan kunlarim, yodimdan chiqmas hech qaro tunlarim. Hasratdan qiynalib kuygan kunlarim, borini baxshida etolgan otam. Yiqilsam qo'limdan tutolgan otam, azobin ichiga yutolgan otam. Eng qiyin kunda ham jilmayib menga borini baxshida etolgan otam. Bu dunyoda hammamiz mehmon, bir kun chiqar Alloh bergan jon. Kelmoq qiyin, ketmoqlik oson, do'stlar o'zingizni ehtiyot qiling.
Mol dunyo dardida bo'lmang ovora. Yashamoq berilgan bizga bir bora. O'limga bandasi topolmas chora. Do'stlar, o'zingizni ehtiyot qiling. Ro'zg'orni g'or derlar, hech ham to'lmaydi. Tashvishlarchi sira tamom bo'lmaydi. Sizni sizdan boshqa kim ham o'ylaydi? Do'stlar, o'zingizni ehtiyot qiling. Bir onaning aziz dilbandlarisiz. Bir otaning suyuk farzandlarisiz. Kimnidir erkatoy arzandasi siz. Do'stlar, o'zingizni ehtiyot qiling. Balki musofirda yuribsiz yelib, o'zga yurtning qattiq toshlarini tepib, to o'z yurtingizga ketguncha qaytib. Do'stlar, o'zingizni ehtiyot qiling. Biringiz ukamsiz, biringiz aka. Biringiz singlimsiz, biringiz opam. Dunyoning suyukli insonisiz ham. Do'stlar, o'zingizni ehtiyot qiling. Pand tilimga og'riqlardan berdi zeb. Boshim devorlarga urildi yuzlab. Soxtalik o'zimga ko'rolmadim eb. Bu yolg'on dunyoda haqiqat izlab. Dunyoda onaning to'kilsa yoshi, jahannam yonarkan farzandni izlab. Munofiq qolarkan o'tganda yoshi, bu yolg'on dunyoda haqiqat izlab. Xoinlik yuzimga otganda toshim, tuyg'ular sindilar, sindi adolat. Yuribman tatimay minnatli oshi, bu yolg'on dunyoda haqiqat izlab. Dunyoning kamiga bo'lmayman to'lin. Izlamang shod bo'ling qolsangiz eslab. Ketaman yovni do'st o'pganda qo'lim, bu yolg'on dunyoda haqiqat izlab. Dilimni g'aflatdan sug'urdim behad. Otashin yashadim nigohim muzlab. Shunchaki o'zimdan ketaman faqat, bu yolg'on dunyodan haqiqat izlab. Zulmatdan yorug'lik sari intilib, ulmog'i charog'on siymoni ko'zlab. Borarman ko'rmagan ko'zlarim tinib, bu yolg'on dunyodan haqiqat izlab. Bu dunyoda iymon bilan nurga cho'mgan bir ummat bor. Ul ummatning yo'li kengdir, barchasida ming hikmat bor. Hayotida xotirjamlik, o'limida ming hikmat bor. Rozi bo'lar taqdiriga, to o'tar 2 ellik xat bor. Rasululloh vafot etdi, yana qanday musibat bor. Kimdir o'lar, kimdir nafas olmoq ekan anglab yetdik. O'zni mangu da'vo qilar, Go'ristonni manzil etdik. Oling mana dunyoyingiz, biz Habibla birga ketdik. Endi bizga na go'zallik va na sokin halovat bor. Rasululloh vafot etdi, yana qanday musibat bor. Holatingiz ko'rdik mahzun, asliyatga tezroq qayting. Ajal o'qi aniq erur, unga boqmang kulib qayting. Dunyo ostin ustun bo'lib ketmaydimi endi ayting. Yelkangizda qolib ketgan o'lim degan omonat bor. Rasululloh vafot etdi, yana qanday musibat bor. Otangiz ham, onangiz ham bir kun sizni tashlab ketar. Yuraklarni tilka pora, aylabon zo'r g'ashlab ketar. Ko'zlaringiz balki namlab, so'ngigacha yoshlab ketar. Ajal kelsa siz qochguvchi, yana qanday imorat bor. Rasululloh vafot etdi, yana qanday musibat bor. Chakkatomga endi aslo yamab bo'lmas bu uyton. Oilasi parchalarmish, o'rnatmoq na sangin romin. Qiyomatga qarab yo'lim, tutib bo'lgach soqqoziman. Ayting to'sib qolar qay kuch va qanday tumonat bor. Rasululloh vafot etdi, yana qanday musibat bor.
Barchamizni qalbimizda dunyoga bir muhabbat bor. Muhabbatdan hosil bo'lgan razillik bor, qabohat bor. Oxirlamish so'zim mening, xitobimda nadomat bor. Abu ummat bu dunyoga nechun qattiq sadoqat bor. Zamin og'ir nafas olar, unda qanday halovat bor. Rasululloh vafot etdi, yana qanday musibat bor. Ba'zida o'ylaymiz manfaatimizni, topganimiz qolar avlodga meros. Ranjitsalarda goh ko'nglimizni, taqdirga jim qo'nib yashaymiz xolos. Gohida do'stimiz ham dard bo'larmay, hammamiz bilamiz haqiqat bu rost. Chorasiz qolganda imkon topolmay, taqdirga jim qo'nib yashaymiz xolos. Ro'zg'orda bo'lib qolsa agar kamchilik, kimdandir so'raymiz qilib iltimos. Oshib qolsa gar tutar manmanlik, taqdirga jim qo'nib yashaymiz xolos. Ba'zida kulamiz, ba'zan ko'zlanib. Minnatdorlik kimda, kimlarda alam. Qo'limizda aso tushgan chog'da ham taqdirga jim qo'nib yashaymiz xolos. Bu yolg'on dunyoning yolg'onlari ko'p. Yolg'oniga uchgan nodonlar ko'p. Yo'ldan ozdirguvchi shaytonlar ko'p. Allohim sen o'zing to'g'ri yo'l ko'rsat. Iymonsiz insonga qilmagin oshno. Topmadim so'zidan na mantiq ma'no. Ularning nazarida devonaman o. Allohim sen o'zing to'g'ri yo'l ko'rsat. Ba'zilar do'stman der, lek ichi qora. Munofiq yuzin ko'rsam dil bo'lar pora. Pora bo'lgan dilga bormikan chora. Allohim sen o'zing to'g'ri yo'l ko'rsat. Maqsadim yo'lida aylab bormakir. O'ziga og'dirib qilganda sehr. O'ylamay aytsam gar biror bir fikr. Allohim sen o'zing to'g'ri yo'l ko'rsat. Na insof, na vijdon bilmaganlar. Do'st bo'lib do'stligin qilmaganlarni. Sezsam nazariga ilmaganlarni. Allohim sen o'zing to'g'ri yo'l ko'rsat. Go'yoki murodi bo'lgandek hosil. Beozor ko'nglimni og'ritsa johil. Netay ko'z yoshlarim bo'lmasa dalil. Allohim sen o'zing to'g'ri yo'l ko'rsat. O'tayapti umrimiz misoli shamol kabi. Biz kutgan baxtli kunlar negadir bizdan nari. Har kun turli tashvishlar, sira tinim bilmaymiz. Xayollarda ming o'ylar, ish bilan ovoramiz. Hozir zamon shunaqa, birov yemas g'amingni. O'zingdan boshqa hech kim bilmas ekan g'amingni. G'urur, vijdon, oqibat bari pulga sotildi. Sadoqat, vafo, insof eshiklari yopildi. Mol davlatingga qarab qilishadi muomala. Har kuni bo'lib turar turli ish, turli tashvish. Ozgina davlat topib o'zicha zo'r bo'lishlar. Kimligini unutib sherman deya yurishlar. Nochorlarni ustidan xandon o'tib kulishlar. Baribir ham bir kuni bir manzilga bormishlar.